Assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz sport muxlislari. Sport telekanalda Superliga bahslaridan namoyishlar davom etadi. 22-chi turning Metallurg jamoasi 2 durang 14 mag'lubiyat qayd etib 14 ochko bilan 13-chi o'rinda bormoqda. Ya'ni Pro Liga hududi na mehmonda mag'lubiyatni yoki ochko tortib olishni uddalay olarmikan buxoroliklar? Bizga ikki jamoa mutaxassislari namoyish etib berilmoqda. Vesko Stashevich anchagina maqtalmoqda mana shu mutaxassis va uning jamoasi bugungi uchrashuvni. Demak, Buxoro jamoasi bosh murabbiyi Ulug'bek Baqoyev, uchrashuvni Rahimbek Karimov boshqarib boryapti. Andrey Sapenko hamda Timur Gaynulinlar unga qanotda yordam berishyapti. Hozir Zabihullo O'rinboyev kirib bordi, zarba yo'lladi. Har ikki darvozabon allaqachon bittadan save ijro etishdi. Takroran ko'rib olishimiz mumkin, yaxshi tarzda uzatma amalga oshirib berilgan Ubaydullayev tomonidan Zabihullo O'rinboyevga. Oni ko'p mehmonlarda Jo'rayev yaxshi o'ynadi, Izzatilla Po'latov va fidokorligi. Jarohat bilan yakunlanmoqda, qizil kartochka chetlatilmoqda. Darvoqa uchrashuvda VAR ham ishlamoqda, ham yo'q edi bu yerda. Mana yana bir bor ko'rishimiz mumkin. Rahmat aytamiz rejissyorlarga. Futbolchilarning orasida yuqoridan bo'lgan uzatma zarba ham yo'llandi. Biroz avval aytilgan nomlar orasida u ham bor edi. Aynan Buxoro tomonga o'tib ketdi. Yuqoridan bo'lgan uzatma, himoya chiqib qaytardi. Humoyun Mirzo Yeminovning zarbasi. Stanislavlevichning o'zi yuqoridan uzatmani amalga oshirib berdi. Mana bu vaziyat. Kerakmi-da mana shu yerda akrobatik zarba va jamoalar o'yinchilar hisobida tenglashib olishadigan bo'lmoqda. Rahimbek Karimov qizil kartochkani olgan qo'liga. Eng qo'pol xatolardan birini amalga oshirdi hozir Buxoro futbolchisi. Mahmud Jo'raboyev ko'rdi, futbolchi boshi bilan intilyapti va unga qarata zarba yo'llamoqda hozir Jo'raboyev. Birinchi taym, ikkita qizil kartochka. Mana takroran ko'raylik. Oh, tegdi ham da oyoq. So'nggi hujum ham bo'lishi mumkin. Va so'nggi hujumda faul bo'ldi. Rahimov maydonga tushib qilgan birinchisi sariq kartochka olish bo'ldi. Yuqoridan bo'lgan uzatma zarbaga qadar olib borilmadi va nuqtaga ishora qilyapti bosh hakamlarni jiddiy ohangda, ya'ni to'liq ishonch bilan ko'rsatmoqda. Nima bo'lgan? Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ha, qo'li bilan demak. Ulgurgandi. Bunga ehtiyoj sezmayapti bosh hakam. Hali bekobodliklar tarkibini eslaganimiz yo'q. Hozir esa Zabihullo O'rinboyev hisobni ochish imkoniyatiga ega zarbani yo'lladi darvozabon Luka Kukich. Vaziyat mana endi ko'rib olishimiz mumkin penaltini. Qoy. Luka Kukich topa olgandi yo'nalishni. Tomon uzatmalar amalga oshirilmoqda. Mahmud Jo'raboyev qizil olgandan keyin to'xtalamiz. Ubaydullayevda imkoniyat paydo bo'lyapti. Shahzod Ubaydullayev bu safar himoyachi qutqardi. Metallurgda ketma-ket imkoniyatlar. Begimqulov hozir. Asiljon Begimqulov tezlik namoyish etdi. Ancha ortda qolayotgandi, lekin yakunda zo'r yopdi to'p yo'nalishini. Bor kuchini mana shu yerda. Aynan to'pga blok.
yukarıdan qiyinchilik bilan qaytarildi. Qaytgan topga yo'llangan zarba rikoshet va darvozabon. Yana bir bor ko'rishimiz mumkin. Telekanalimiz orqali ushbu raqobatni, ushbu uchrashuvni ham kuzatib borishingiz mumkin. Hozir mana bu yerda chiroyli kombinatsiya Zabihullo O'rinboyev oxirigacha bordi, lekin zarbaga kelganda zarba yo'llay olmadi. Mana bu yerda Ubaydullayev chiroyli o'tkazdi, Zabihullo chiroyli o'tib ketdi. Barchasi to'g'ri bajarilgan. To'g'ridan to'g'ri zarba yo'llanyapti darvoza sari. Qarayapti Rahimbek Karimov uchrashuvni. Hech bir shubhali. Himoyachilar tomonidan qaytarilmoqda. Ikkinchi temp bilan endi oldinga o'tish mumkin. G'ofurbekov yuqoridan kurash davom etadi. Mana bunday noaniq zarba. So'nggi daqiqa o'tib boryapti. O'sha kompensatsiya qilingan vaqtda ham mana bu yerda darvozabon. Eng yaxshi deb turibmiz Luka Kukich. Bo'ldi, bo'ldi. Rahimbek Karimov uchrashuvni yakunlab bermoqda. Qizil kartochkalar, qo'polliklar bilan yodda qolgan uchrashuv o'z nihoyasiga yetyapti. Luka Kukich eng yaxshi futbolchi.